Mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat darajasiga ko'tarildi. Bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatidan mutlaqo yangi tizim yaratildi. Joylarda o'tayotgan sayyor qabullar xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda kutilgan natijalarni bermoqda. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining navbatdagi sayyor qabuli Yangobod tumani Xavotog qishloq fuqarolar yig'ini Qo'riq qishlog'ida bo'lib o'tdi. Ushbu tadbir tafsilotlari bilan Davron Yusupov reportaj orqali tanishasiz. Sayyor qabul sabab Yangobod tumani Xavotog qishloq fuqarolar yig'ini Qo'riq qishlog'idagi 17 maktab fuqarolar bilan to'ldi. Masalalar ko'lamini inobatga olgan holda muammolarni qisqa fursatlarda bartaraf etish uchun sayyor qabulga 3 sektor ishchi guruhi, xususan hokimlik viloyat hamda tuman tashkilotlari va muassasalari mas'ullari taklif etildi. Qabul boshlanishi bilan murojaatlar birin-ketin tinglandi. 3 sektor rahbarining sayyor qabulida 3 kishiga fuqarolikni tasdiqlovchi ID kartalar topshirildi. Ular bu kunni 20 yildan ortiq vaqt kutganliklari sabab hayajon va quvonchlarini yashirib o'tirishmadi. Hozir men quvonchim ichimga sig'mayapti. Mana 28 yil deganda fuqaro bo'ldim. Fuqaroligimdan faxrlanaman. Vatanim uchun xizmat qilaman. Bundan keyin ham hamisha 1994 yil O'zbekiston Respublikasi Balanchaqir qishlog'iga kelin bo'lib tushganman. Mana 28 yil deganda O'zbekiston fuqaroligi pasportini oldim. Bundan tashqari temir daftar va ayollar daftar ro'yxatida turgan 4 nafar fuqaroga pech hamda tikuv mashinalari topshirildi. Yana 4 kishi bankdan imtiyozli kredit olish imkonini beruvchi sertifikatni qabul qilib oldi. Bu mablag' mini kultivator, yuk tashuvchi mototransport vositasi hamda non pishirish uskunasi sotib olishga yo'naltiriladi. Sayyor qabul doirasida viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi va Yangobod tumani tibbiyot birlashmasining endokrinolog, ortoped, pediatr, kardiolog va nevropatolog shifokorlari hudud aholisini tibbiy ko'rikdan o'tkazishib, davolanishga oid yo'llanma va maslahatlar berdilar. 3 sektor rahbari tibbiy ko'rik jarayoni va hududdagi qishloq vrachlik punkti filiali faoliyati bilan ham tanishdi. Boshqarma boshlig'i qishloqdagi Fayz ko'chasiga ham bordi. Fayzliklar sayyor qabulda elektr ta'minotini yaxshilash masalasini ko'targandilar. Shu yerda muammoni bartaraf etish choralari belgilab olindi. Darvoqa, sayyor qabul o'tkazilgan kuni 3 sektor mas'ullari tashabbusi va ko'magida qishloqning Qo'riq va Toshqo'rg'on ko'chalariga jami 610 metr uzunlikda shag'al to'shaldi. Bu ishga 5 yuk tashish, 1 yuk ortish texnikasi hamda 1 greyder jalb qilindi. Bugun Davron Yusupov, Behruz Borboyev, Jizzax viloyatidan.